Dunyoda ikkita Xitoy davlati borligini bilarmidingiz? Birinchisi Si Zinpin boshchiligidagi 1 milliard 400 million aholiga ega kommunistik Xitoy Xalq Respublikasi. Ikkinchisi esa Sharqiy Xitoy dengizidagi Tayvan orolida joylashgan 23 million aholiga ega demokratik Xitoy Respublikasi. Ularning ikkalasi ham o'zini haqiqiy Xitoy deb hisoblaydi. Bir millatli bu ikki davlat qanday vujudga keldi? Tayvan mojarosining kelib chiqish tarixiga qisqacha yuzlanamiz. Bundan qariyb 500 yil oldin 1543-yilda portugaliyalik tadqiqotchilar bu yerga kelishgan va uni Ilha Formosa, ya'ni go'zal orol deb nomlashgan. O'zining unumdor yerlari va Osiyo okean yo'laklarining markazidagi strategik joylashuvi bilan Tayvan Yevropadan Osiyogacha bo'lgan imperiyalar e'tiborini tortgan. 17-asr oxiridan boshlab orol Xitoyning Sin imperiyasi tarkibiga kirdi. Ammo 1895-yilda birinchi Xitoy-Yaponiya urushidagi mag'lubiyatdan so'ng Xitoy bu orolni 50 yilga Yaponiyaga boy bergan edi. Ikkinchi jahon urushidan so'ng, ya'ni 1945-yilda uni yana qaytarib oladi. Hozirgi Tayvan mojarosini tushunish uchun 1940-yillarga qaytish kerak. O'shanda Xitoy fuqarolar urushi tufayli parchalanib, amaldagi Xitoy Respublikasi hukumati, aniqrog'i Chiang Kai-shi boshchiligidagi Kuomintang partiyasi mamlakat ustidan nazoratni yo'qotadi. Bunga sabab kommunistik inqilob yuz bergandi. Mao Zedong boshchiligidagi kommunistlar butun mamlakat bo'ylab harakatlanib, amaldagi Kuomintang hukumatini sharqiy qirg'oqqa qadar siqib chiqardi. Oqibatda chorasiz qolgan Kuomintang rahbarlari milliondan ortiq sodiq kishilari hamda askarlari bilan qayiqlar va samolyotlarda bo'g'oz orqali hozirgi Tayvan oroliga chekinishadi. Kommunist Maoning jangchilari orolga bora olmasdi. Ularda hali tegishli harbiy dengiz floti yoki harbiy havo kuchlari yo'q edi. Shu tariqa 1949-yilda deyarli mag'lub bo'lgan Xitoy Respublikasi o'z tarafdorlari bilan Tayvanda xavfsiz qo'nim topdi. Mao Zedong yangi kommunistik davlat Xitoy Xalq Respublikasi tuzilganini e'lon qildi. Oradan bir kun o'tib, SSR Mao hukumatini tan oldi. Biroq Tayvanda joylashgan respublikachilar ham o'zini Xitoyning yagona qonuniy hukumati deb da'vo qilishda davom etishdi. Hatto ular oroldan turib materikdagi hokimiyatni qaytarib olishni rejalashtirgan. Bir vaqtning o'zida mavjud bo'lgan bu ikki tuzilma o'rtasidagi vaziyat keyinchalik global geosiyosatga katta ta'sir ko'rsatdi. Kommunistik Xitoy Xalq Respublikasi va Tayvan orolidagi Xitoy Respublikasi ikkisi ham o'zini haqiqiy Xitoy deb da'vo qilishda davom etdi. Ammo dastlab xalqaro jamoatchilik asosan Tayvanda joylashgan Xitoy Respublikasini tan olib, diplomatik aloqalar o'rnatgan. Hatto o'sha paytlarda BMT yig'ilishlarida, jumladan Xavfsizlik kengashida ham tayvanlik vakillar Xitoy nomidan qatnashgan. Boshida AQSh bu ishga aralashmaslikka qaror qilib, uni xitoyliklarning o'zi hal qilishi kerak bo'lgan ichki mojaro deb hisoblagan. Ammo bu pozitsiya 1950-yilning yozigacha Sovet texnikasi bilan qurollangan Shimoliy Koreya qo'shinlari Janubiy Koreya chegarasini yorib o'tgunga qadar davom etdi. AQSh ushbu harakatni global kommunistik fitna sifatida ko'rib, har qanday hujumning oldini olish uchun Tayvan bo'g'oziga o'zining 7-harbiy dengiz flotini yubordi. Ushbu keskin burilishni oqlash uchun prezident Garri Truman Yaponiya taslim bo'lganidan keyin orol suvereniteti rasman xalqaro shartnomalarda belgilanmagani sababli Tayvanning huquqiy maqomi aniq emas deb da'vo qildi. Yuqorida aytganimizdek, Ikkinchi jahon urushidan avval Tayvan Yaponiyaga qarashli bo'lgan. Mana shu huquqiy taktika AQShga orolni himoya qilish va uni Mao Zedongdan asrab qolish imkonini berdi. Shu tariqa bugungi kungacha davom etayotgan AQSh-Tayvan norasmiy ittifoqi boshlandi. 1953-yilga kelib, AQSh Tinch okeanida kommunizmga qarshi mudofaa chizig'ini belgiladi. Tayvan bu zanjirning markazida edi. 1950-yillarning oxiri va 1960-yillarda taranglik cho'qqiga chiqdi. Bu davr tarixga Tayvan bo'g'ozidagi inqirozlar nomi bilan kirdi. Mao Demokratik Xitoy Respublikasi nazoratidagi Kenfin va Matsu orollariga kuchli artilleriya hujumi uyushtirdi. AQSh esa bunga javoban Pekindan yadroviy zarba berish rejalari ustida bosh qotirdi. Amerikaliklar bomba tashlashmagan bo'lsa-da, mintaqaga yirik aviatsiya va aviatashuvchi kemalar flotini yuborishdi. Sovet rahbari Nikita Xrushchev Xitoyga qilingan hujum SSRga qilingan hujum sifatida qabul qilinishi va bu 3-jahon urushiga olib kelishi mumkinligi haqida
AQShni ogohlantirdi. Yakunda har ikki tomon ortga chekindi. 1960-yillarga kelib ikki kommunistik gigant Xitoy va SSR o'rtasidagi munosabatlar g'oyaviy va hududiy kelishmovchiliklar sababli darz ketdi. Sovetlar Mao Zedunni o'ylamasdan ish tutuvchi diktator deb baholasa, Mao sovetlarni kapitalistik g'arbga yon bosuvchi deb hisobladi. Ushbu ixtilofni ko'rgan AQSh prezidenti Richard Nixon va uning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Henry Kissinger SSRga qarshi Xitoy kartasini o'ynashga kirishdi. Kissinger yashirincha Pekinga uchib bordi va muzokaralarni boshladi. Mao kelishuvga rozi edi, chunki u Sovet ittifoqini amerikaliklarga qaraganda yaqinroq xavf deb bilardi. Mao AQShga yagona Xitoy konsepsiyasini tan olib, Tayvan uning bir qismi ekanligini qabul qilish shartligini aytadi. Kissinger siyosiy evolyutsiya ehtimol Mao Zedun xohlagan yo'nalishga kirishi mumkinligini shama qiladi. Bu geopolitik o'yin natijasida AQSh Tayvanni diplomatik jihatdan tan olishdan va u bilan tuzilgan mudofaa shartnomasidan faqatgina rasman voz kechdi. 1971-yilda BMT Bosh Assambleyasining 2758-sonli rezolyutsiyasi bilan Xitoy Xalq Respublikasi tashkilotga a'zo etib qabul qilindi va Tayvan, ya'ni Xitoy Respublikasi tashkilotdan chiqarildi. Bu Tayvanning xalqaro miqyosdagi izolyatsiyasining boshlanishi edi. 1979-yilda prezident Jimmy Carter rasman kommunistik Xitoy Xalq Respublikasini yagona qonuniy Xitoy deb tan oldi. AQSh elchixonasini Taypeydan Pekinga ko'chirdi. Biroq AQSh kongressi o'z ittifoqchisini butunlay tashlab qo'yishni istamay, shu yili Tayvan bilan munosabatlar to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Ushbu qonunda AQSh Tayvanni mustaqil davlat sifatida rasman tan olmasa-da, uni hamkor sifatida qo'llab-quvvatlashi, o'zini himoya qilishi uchun qurol-yarog' sotishi va agar orolga bostirib kirish sodir bo'lsa, unga yordam berish imkoniyatini saqlab qolishi ko'rsatilgan edi. Bu qonun bugungi kunda ham o'z kuchida. 1980-yillarning oxiriga kelib, Tayvanda harbiy holat bekor qilindi va u 1990-yillarga kelib gullab yashnayotgan demokratik davlatga aylandi. 1996-yilda Tayvanda birinchi to'g'ridan-to'g'ri demokratik prezidentlik saylovlari o'tkazilganda, Xitoy buni to'xtatish uchun orol yaqinida qo'shin to'plab raketalar uchirdi. AQSh bunga javoban mintaqaga ikkita aviatashuvchi zarbdor guruhini yubordi. Kremniy qalqoni o'zining harbiy va geosiyosiy zaifligini anglagan holda Tayvan hukumati 1970-yillarning o'rtalaridan boshlab yarim o'tkazgichlar ishlab chiqarish bo'yicha yuqori texnologik sohalarga ulkan subsidiyalar ajrata boshladi. Ayniqsa 1987-yilda hukumat ko'magida tashkil etilgan Taiwan Semiconductor Manufacturing kompaniyasi dunyoda inqilob qildi. Natijada Tayvan mikrosxemalar ishlab chiqarish bo'yicha dunyo markaziga aylanib, Apple, Nvidia, Qualcomm va boshqa yirik gigantlarni ta'minlash orqali o'zining kremniy qalqonini yaratdi. Bu qalqonning nazariyasiga ko'ra, agar Xitoy Tayvanni bosib olsa, dunyo mikrosxema ta'minotidan mahrum bo'ladi. Bu nafaqat telefonlar va kompyuterlar, balki zamonaviy sun'iy intellekt tizimlari, raketalar, avtomobillar, samolyotlar, tibbiy jihozlar va xalqaro iqtisodiyotning barcha tarmoqlarini butunlay izdan chiqaradi. Dunyodagi eng ilg'or mikrosxemalarning 90%, yarim o'tkazgichlarning 60%dan ortig'i aynan Tayvanda ishlab chiqarilishi uning global dunyoda naqadar muhim o'ringa ega ekanini ko'rsatadi. Ushbu strategik imkoniyatlar Pekin nazoratiga o'tib ketmasligi uchun AQSh va G'arb mamlakatlari orolni har tomonlama himoya qilishga majbur. So'nggi yillarda AQSh, Yaponiya va Yevropa davlatlari Tayvanga bo'lgan qaramlikni kamaytirish maqsadida o'z hududlarida chip ishlab chiqarishni kengaytirishga milliardlab dollar yo'naltirmoqda. Biroq Tayvan 10 yillar davomida yaratgan bu mukammal tizimni qisqa muddatda boshqa joyga ko'chirish deyarli imkonsiz. 2012-yilda qudratga kelgan Si Zinpin Xitoy millatini qayta tiklash g'oyasiga katta e'tibor qaratdi. Bu konsepsiya Tayvanni qanday bo'lmasin materikka qayta qo'shib olishni ham o'z ichiga oladi. Si Zinpin bu masalani o'zining shaxsiy va tarixiy burchi deb qabul qiladi. Uning uchun Tayvan Xitoyning ajralmas qismi bo'lib, u yerda ham kommunistik partiya hokimiyatini o'rnatish shart edi. Biroq Tayvanda o'tkazilgan ijtimoiy so'rovnoma natijalariga ko'ra, 23 millionlik aholining atigi 12% ga yaqini Xitoy bilan birlashishni yoqlaydi. Ko'pchilik aholi oroldagi mavjud mustaqil demokratik tizim,
va erkin hayot tarzi davom etishini xohlaydi. Axir Tayvan o'z aholisi bilan naqd 70 yildan ortiq taraqqiyot yo'lini bosib o'tdi. AQSh esa mintaqada urush kelib chiqishining oldini olish va vaziyatni barqaror ushlab turish uchun hamon strategik noaniqlik siyosatini yuritmoqda. Bu degani AQSh agar urush boshlansa, Tayvanni harbiy jihatdan himoya qilishga ochiqdan ochiq rasman va'da bermaydi, lekin buni rad ham etmaydi. Shu mavhumlik orqali u Xitoyni keskin qadamlar tashlashdan tiyib turadi va Tayvan bilan ham, Xitoy bilan ham tinch diplomatik aloqalarini muvozanatda saqlaydi.